Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Yana bir mashinamiz egalangandi hozir. 2023-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mashinamiz. Hududlarni egasi hech vaqt qalamanlar. Yo'q aka, hech vaqt qalamas. Shuni bizdan patishlar zatib ishlatsinlar deb oqqaldik. Mashinamiz yurgan probegincha 15 000 km yurgan. Metal hamma narsalar qo'lgan. Chexol, evakuator, polik, soliklar hamma narsasi bor. Chexol yo'q ekan. Hozir monitorlardan bor ekan. Mashinamizni narx ham qiziqarli narxda. Naq pul bo'ladigan bo'lsa 183 million so'm pul oladi. To'g'risi, bu bundan baho 183 million so'm avtomat Gentra yo'q. Start stop bo'lgan bor ekan. Ko'rdingizmi? Mana start stop magnitofon hamma bu avtomat, yuk, diska, balon, hamma narsasi bor. Mashinamiz Dekka bozorida sotib olib qo'yildi. 183 million so'm pul oladi. Avtokredit bo'ladigan bo'lsa 185 million so'm oladi. Taxminan 35-40 million so'm bilan avtokreditga chiqadi. Pulti bonusini 30 000 so'm bilan avtokreditga beramiz.